Bostan bir de görelim. Cansur Ege. Ay hakikaten. Ne? Razakal dizini tavaş akıllı koydu Ege. Tumorlar yan var Ege. Tumorlar yan var Ege. En az neyen var Ege. Karı Ege. Acayip. Boyu 90 çıkarsa gerek değil mi? 90'dan balat. 90'dan balat mı? Ege. Doğru gel. Buna kakılıp, maslap doğru gel. Ancak bir çasak gelmedi. O karıyla. Bana bu otası. Bana o hatını. Bana o oğlu. Ege bu çiste. Üç oğlu bitti öyle Ege. Maşallah. O karıyla Ege. Terilip duruşlarını karıyla. Canı varlardı. İki oğlu Ege. Bu nasıl bulma Ege? O karıyla. Bir günde bitti karından çıkıyor. Başka iki oğlu. Oka? İkize. İkize. İki oğlu ikize Ege. O yüzden iş kovası da yemin ağa. Oppağa ge. Oppağa ge. Ben Mr. Kaha iş kovası da. Mr. Kaha'nı geçebildik. Kimdir kamentere yazıp öyle. Hemen gel. Selamun aleyküm. Hürmetli abunatçılar. Hem de ütfaydan ançıları. Ve yeket uskan neşetli abunatçıları. Ve avvan araşan soğuluk iş kovasıları ge. Mene Sabırcan optamçını korası ge. Bugün biz ota nayaplardan geldi. Seybol olarak. Biz her daim Sabırcan ge nayaplardan geldi. Bu sefergisi ondan hem nayaplardan. Bir tur 5 partiya ko'rsatamiz. Yana bola qo'ylarimiz va solo qo'ylarimiz xullas hammasidan bor. Kelaverasiz. Shu ham chora bo'ldi. Chora. 4 kishi endi bo'ldi. Bo'ylari 90 plus chiqarsa kerak. 90 dan baland aka bo'yi. O'zingiz yaxshimisiz Sobirjon? Rahmat aka, o'zingiz yaxshimisiz? Bugun bir obunachilar yuragini o'ynatar ekanmiz, xudo xolasa. Aka qo'ylarni aka haligi tomosha qilib charchoq chiqaradiganlar kelgan aka. Ye, xudo xolasa mana akalar kelaverasizlar. O'zi o'pishi soni bir 50 ta 60 tacha bor a? Ha, 50 ta chiqmaydi, ozroq u, lekin aka bo'lib-bo'lib chiqaramiz. Vashi aytayapman-ku. Go'zallari. Go'zallari bor aka. Tomosha qilib mazza qiladiganlar bor. 4 kishidan ekanda bular a? 4 kishi. Aka 2 kishi ham bor ichida. Ko'rsating. Voy jonovorlari. Bog'arilar kela. Mashko, menimcha 2 kishi ekan. Ha, 2 kishi ekan. Bu ham 90 plus minus shuni atrofda bo'lgan. Bular qochganmikin, bo'g'ozmikin? Aka uni bilmayman. Mana uch ikki tish shekilli ham mana ikkitagina. Yo'q, bu hali tish buzmabdi jon. Tish buzmadi, qo'zi. Qo'zimi? Tish buzmabdi aka. Masalloh. Hammasi to'liqa bular. To'liq aka. Xudo xolasa 3 4 5 6 7 8 degan-a? 8 dona. 8 dona akalar. Xudo xolasa ish qovozlari. Bunga afg'on qo'chqonlaridan ham bormi? Agar qo'shib olamiz bir komplekt qilsa. Aka bu haftaga yo'q. Aha. Lekin olib keramiz. Olib kelinadi. Qo'ylar qaray aka. Xoto go'zal aka. Dumbalari hali osilmagan. Rasa ishlaydigan qo'ylar aka. Mashallah. Hali bularni ko'p bolasini olsalaringiz bo'ladi akalar. Boqib mazza qiling. Ularda ish qovozi addenni bo'ladi-da misol. Sobirjon, bular nech puldan deymiz endi? Jasur aka, puli ham aka qimmat emas. Aka bitta narx aytaman. 8 o'g'iga qaytara olmayman bo'lmasa. 8 o'g'iga aytaman aka. Aha. Aka 500 dan beraman bo'lish aka. 500 dollar. Ha, mana. Bu nimaga bilan aytasiz? Kecha bizni endi hozir eshitayotganlar o'zimizgina hammasi biladi. Kecha bu kombinat bozoriga bitta afg'on qo'yi chiqdi aka. Ha. Aka bunaqa kelmaydi. Aha. Bunaqa kelmaydi. Yoshi bu 4 kishi, 6 kishi qo'y u. Ha. 700 dollar dedim kamida. 700 dollarga sotildi. 700 dollarga sotildi. Ha, sotildi aka. Bular 4 kishi akalar, xudo xolasa. 4 6 2 ta 6 kishi bor. Bitta tish buzmagani bor. Mana va tish buzmagani. Mana tish buzmagani. Mana 6 tish qo'y aka. U boshida ham shunaqa. Qolgani aka 4 kishi 2 tish qo'ylar. Deb gap yo'q. Aka mo'lar 90 dan pasbas qo'ylar aka. Chiqar baqa. Baqa 300-inchi bobo. 90 dan pasbas aka qo'ylar. Qo'ylar qarang, u 2 tishi ham bor aka. Gap yo'q. Xullas tanlab olishga farqlari bor bularda. Tanlab olishga aka farqi bor misol. Qo'zi arzonroq, bulari qimmatroq. Kattalar. Ben de bitti alıyordum ya ki şu 500 da. 500 da. Zor olsa gerek. 500 ya bro avon çıkarken yok ki. Topa doğru. 600 700 şuna kadar çıkar. 500 ya çıkarken yok bro. Lakin bularda boylar yem. Boylar yem zor. Yaşlar yem zor. Tabii öyle. Yaşlar yem yaş akıllı. Bana bana şunu çok koydu. Kare ki. Bir tip bu var. İki de berkhalı ne alamam dediler ki. İki de berkhalı desiyem bu akıllı. Daha halası. Bu avonda şu azlar var böyle şey bulardı bari. Şuna kadar ki. Gap yo'q. Keyingi partiyamizni olib chiqaramiz. Olib chiqaramiz. Akalar, endi mana bu partiyamizni qaranglar. Tomoshalar ko'rib, oyoqlari chiqdi, mana qaranglar. Svitilning qashqish qovozlariga bolasi qo'chqor ekan, akalar. Yo'q. Va bir dona qo'chqorimiz ham bor ekan. Bolasi necha oylik bo'ldi ekan? Necha oylik emas, bir haftalik. Bir haftalik. Voy mashalloh. Bir haftalik, akalar. Enasini bitta shuninchi. Nechinchi bolasi bu? Mana shu yonda 3-chi bolasi, aka. Hali yana Aha. Kami 5 marta mashina ola qo'zi tug'ib beraveradi, xudo xolasa. Voy mashalloh. O'ta ham go'zal mana akalar, ishqvozlari aloqasi. Bitta ko'ring, Jasur aka.
Aka haqiqatda maza qildingizmi tomosha qilib qo'ydi aka? Tumorlari ham bor aka. Tumorlari ham bor aka. Enasida ham bor aka. Qaray aka. Ajoyib. Bo'yi 90 chiqorsa kerak endimi? 90 dan baland. 90 dan baland aka. Bu bola boqagan holati hozir 100 kilo aka mashhur. Lekin gap yo'q. Enasi ham haqiqatda quloqlari ham o'ta ajoyib kelishgan narsa ekan akalar mana. Ishqibozlariga tavsiya qilib qolamiz. Bu qo'chqor mashini bolasimi? Aka yo'q. Boshqami ekan. Buni bolasi esa yolg'on bo'lib qoladi. Buni bolasi emas aka. Bu boshqa qo'chqordan qochgan. Aha. Kattaroq qo'chqordan qochgan aka. Endi buni prosta o'zim ishqibozlik yalib boqiyodorlarga moslanib xolos aka. Ha. Buni hozir bu buniki desa yolg'on aralashib qoladi aka. Bu tishyorganmi? Bu tishyorda aka bu qo'chqor. İkide şey bu koç karımız. İki kişiden çağrı geçiyor yapıp deyindi. Aha. İki kişi de bu kegendi. Olasam aşkına koçu valisi de bol ora. Bol ora da ki. Koç karım aki kilosu 100 kilo adam verdi. Bunu ne çıpıldığımız koç karıda? Aki üç oğunu bitti eteği mi? Üç oğunu ha. Üçü baştı. Al karın yemişsiniz canım var. Bozacağı düşünce baba. Ota chiroyli ekan ammo bori. Bolani zo'r berib qo'yibdi lekin jonivor bori. Aka, bitta ayta. 3 dollarga beraman 3 o'g'ini. Qanchaga? 1000 dollarga beraman. 1000 dollarga. Ha, aka. Kelishadigan joyi bormi axir? Aka, dastlabkilarni qilib beraman dastlab. Endi qaray. Ha. 600 ni 400 bo'ladi. 600 dollar mana 400 dollar. Ha, misol aka, enasini o'zini undan ola oladi. 500 chiqaryapti aka misol. Ha. To'g'rimi aka? Ishqibozga unaqa qimmat ham emas aka. Ha. Bilganga. Xudo xolsa qo'zsi kuzga borib o'zi Kami 300 dollarlik bo'ladi, dekabrga borib. Sovun. Zot-zotda endi baribir qaray. Ha, zot-zot aka. Enani qarang kattaligini. Hozir ham 100 kilo deyapman-ku. Jivoy, ha? Ha, jivoy. Hozir ham 100 kilo. Katta sog'lom. Gap yo'q. Dastlabkasi qanaqa berasiz? Xudo xolasa qilib beraman, lekin aka narxlarni o'ta realni qilib chiqaryapman aka. Jonivorni qaranglar akalar. Qo'zini. Mashalloh. Ishqibozlar aloqaga chiqarasizlar. Kami bor akalar. 3-chi partiyamiz olib chiqaramiz endi. Yo'q, aka urug'liqqa qo'chqonlarimiz bor. Yana hozir ena bolani zo'ri bor bitta oq aka. Gap yo'q. To'g'ri gap, bunaqa qilib moslab to'g'ri gap ancha-muncha sotib kela olmaydi. Mana qaranglar. Mana bu otasi, mana bu xotini, mana bu o'g'li. Aka bu chista uchovi bitta oila aka. Mashalloh. Ha, bitta oila. Ash qo'li bor-ku. Aha. 4 kunlik bo'ldi. Bugun 5 kunlik bo'ldi. 5-chi kunlik. Bugun 5-chi kun. Enasi ham oshim dahshat ekan-da. Aka. Mana qaranglar akalar. Qo'chqor endi opshim gap so'z yo'q qo'chqorga. Bitta bo'yini o'lchaylik-chi. Metrimiz yetarmi? Bor metr aka. Sen bobo. O'zi ushlab turing Sobirjon. Qo'chqor. Zoti qanaqa buni Sobirjon? Zoti chista arashanda. Arashani. Ikki chishdan choriga tushibdi aka qo'chqor. O, qaranglar. Aka tayda turibdi mana qo'l. Aha. 1 4 1 3 o'shnaqa ekan. 1 plus ekan. Birdan baland. Bitta ko'ringchi. Birdan baland lekin qo'chqor. 1 10 Qo'chqorni qara aka, vahima. Voy, yelkamda turibdi aka qo'y. Haqiqiy ishqibozlari mana bitta lak turib qo'yasizlar. Bu hali endi 4 kishi bo'ldi. Ikkinchi bolasi. Bu ikkinchi bolasi. Qo'chqor ekan bolasi, xudo xolasa, akalar mana. Bugun 5-chi kun. Bugun 5-chi kun ekan. Ha, yo'q. Bilasiz ham qara, tushunib qo'y o'tda. Qo'chqorni endi aka mo qara, dumbalarni. Razrezlar qara aka. Ushlab turing. Qancha ishlatadigan aka qo'chqorni. Oma shito. Mashalloh. Enasi ketdi. Abdulla to'sib yuboring baqa. Aka qo'chqor. Sobirjon, bularning narxini nechib bildingiz? Ena bolani nechib bildingiz? Qo'chqor. Bu ham arzon. Ha? Yo'lda qilib, o'n qarang, yeyishini jonivor. Aka bitta oilaviy olganga aka. Ha. Xolasi so'mda aytaman, xolasi qog'oz. So'mda ayting. Aka 1.5 ming dollar qog'ozda, qarang. Ha. So'mda nechib bo'lsa, laxtani o'tib beraman. Gap yo'q. Menga qog'ozga kelganda bu qo'y. Ha. Mana 1.5 mingda-da. Aha. 3 o'g'il. Naqtay bo'ladi-ku. 3 o'g'il. 3 o'g'il aytayapman. Qo'chqorni o'zi bas aka. Qo'chqorni o'zi aka, misol 1000 tepasidagi. Ha. Naqtayni gapi o'tib beraman. Ha, gap yo'q. Narxi ham aka zo'r. Dastavkasini qilib berasiz. Dastavkalarni qilib beraman aka. Lekin zo'r narsalar aka. Aka, yana 5 marta 6 martasi bor-ku. Mana shu bitta oiladan bola olishsa, vaqti dahshat bo'ladi aka qo'y. Gap yo'q mana aka. Mana qo'zsi xudo xolasa keyingi yilga aka. Otasiga yetib olsa, otasi o'zi 1000 ta. Otadan onni qolaveradi-da, to'g'ri? Qolaveradi, ha. Yo'q, gap yo'q. Mana akalar, bosinglar. Ishqov, haqiqiy ishqovozlar aloqaga chiqaverasizlar. 1.5 ming laqtayni o'tib beradi, yana xayriga ham o'tib beradi. Sobirjon bar aytgan narxiga sotmaydi. Gap yo'q, aka. Ishqovozlar aloqaga chiqaverasizlar. Qo'zini qalay katta beribdi aka, qo'zini. Qo'zi zo'r ona. Hozir 4 kun, 5 kunlik edi aka. 5 kunlik, chista 5 kunlik bo'ldi aka. Haftalik bo'lmaydi. Hozir 5 kunlikda mana shunday, xudo xolasa. 2 oylik bo'lganda
3 ay 4 oylik bo'lganda xudo xolasa enasiga yetib olaveradi. Gap yo'q akalar. Endi keyingi partiyamizni olib chiqamiz. Akalar, mana endi 4-chi partiyamizga qo'chqorlar, xudo xolasa zotga tavsiya qilinadi. Hammasi sifati ko'rib turibsizlar. O'ta yuqorilaridan mana. Haqiqat yuragida o'ynatadiganlaridan. Bitta soni 1 2 8 dona. 8 dona ekan. Bitta Edilboy bor, qolgani Arashan. Aka tanlab olishaveradi, aka. Mana xohlaganini. Ha. Bitta screenshot qilib belgilab tashlasa, o'sha qo'yda addenni qilib beraman, aka. Voy, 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 mashalloh. Bularning yoshlari qanaqa? Nechishdan nechishgacha bular? Bular aka ikkita chorisi bor, qolgan hammasi ikki tish qo'y, aka. Ha, ha, ha. Mo'q qaranglar, aka. Terilib turishlarini qaranglar, jonivorlar. Ikkovi aka bo'lmagan, mo'q qaranglar. Bir kunda bitta qorindan tushgan mana shu ikkovi. Oqa? Egizaymi bular? Ikkovi egizay, aka. O'zingiz ish qilasiz, aka bunaqa. Oppog'iga. Aka, oppog'iga men Mr. Qaha ish qilasiz, aka. Mr. Qahanigacha bildik. Kimdir kommentariyga yozib qo'y. Qo'shqorlarda qo'pol qilib aytganda bor-ku, haqiqatni qarang. Mana mana zverlar. Endi tish buzdi, aka. Sen tushunchi? Endi tish buzdi. Ushalasin. Mana shu qo'chqor. Qaranglar. Mana aka. Ko'rdingmi? Hal to'ldirgan ham. Tishi endi yorib taqqatdi. Boylari xudo xolasa 90 plus ha bular. 90 dan past bas. 95 deb olverdi aka. 95 deb. 90 plus deylik. Ha, 90 plus ham do'ri. Endi mo'lar balad, undan ham balad mana. Ko'rib turibsizlar, xolasalaringiz ikkita oqani xolasalaring, bitta oqani farqi yo'q. Donalar ham sotilaveradi. Eng qizig'i haqiqiy ishqibozlarga tavsiya qilamiz. Yemoqchimog'i yaxshi ha bular. Zo'r. Mana bu aka 95 dan ham mana o'ta kuchli qo'chqor. Aka o'zi bo'lsa aka qarang, misol o'zini chiqarsak katta qo'chqor o'ta. Ha. Mo'larni qarang mana, mo'larni. Tuloqlarini qaranglar akalar. Go'zal. Oldilarini qarang qo'chqor, oldilarini. Aka oldi to'shlar. Bularni 8 tani optimga aytasizmi yoki minchadan minchagacha deysizmi bular narxini? Yo'q, aka bittalar aytay aka. 8 taga. Xo'p, 500 dan 600 gacha bor. Bo'laveradimi aka? 500 dollardan 600 dollargacha. Xolasa aka 7.5 milliondan jichadan o'tadigan joyi bor hammasi. Hammasini, ha? Mana aka. Yashang. Narxni ham zo'r qilib aytib berdim aka. To'g'ri gap, narxlar haqiqatda bomba bo'ldi akalar. Misol uchun bularda bitta-bittalab aqa-baqa qilinadigan bo'lsa, misol 1000 dollarga aytiladiganlari ham bor-da, misol boshqa joylarda. Qarashli dollarga aytiladi. Bular aka. Qaranglar. Misol optim chiqqanda optim narxida. Gap yo'q, yashang. Bundan tashqari yana bormi qo'chqorlaringiz yo? Bundan tashqari 3ta arasha sog'lig'im bor aka. Videoda oxirida ko'rasiz. Gap yo'q. Hurmatli obunachilar, aloqaga chiqib ko'rasizlar. Narxi zo'r oldi. 500 dollardan 600 dollargacha tanlashlaringizga qarab turib, kelishtirib qilib berishadi. Endi keyingi partiyamizni olib chiqib ko'ramiz. Ha, assalomu alaykum. Biz akalar endi oxirgi partiyamizga xudo xolasa 3 dona toza arashan soli qo'ylaramiz. Sifatini ko'rib turibsizlar akalar. Xudo xolasa e'tiborchi joyida. Qo'chqorda ichida yurgan ha bu Sobirjon. Yana bir qator qo'chqor qo'ch sinab olaverasizlar, to'g'ri gap. Xudo xolasa. Bular yoshlari qanaqa Sobirjon? Yoshi 6 tishdan aka. 6 tishdan. 2tadan tuqqan. Ha, 2tadan tuqqan. Xudo xolasa endi mana 3-chisiga tuqib beradi akalar. Bo'ylari 85 balandroq. 85 plus minus doramiz akalar. Ha, baland aka, qo'ylar. Undan baland, xudo xolasa. Yem ichlari joyida. Aka, mana qo'y bor-ku. Mana unisi. Ha. Aha. Kilosini bizga taxminan aytingchi, aka, keyin aytaman. Beg'uz bo'lib oldim tur. 90 kilo, 100 kilo tepasi tursa kerak. 100 kilo, ravna 100 kilo aka. Tortilganmi? Ha, 100 kilo aka. Ravna 100 kilo, akalar. Mana ulari 90 plus minus shu atrofdagi chiqsa kerak. 85 dan baland aka bular ham. Lekin gavdasi haqiqatda endi bu qo'ylar katta yirik sog'liqlar. Bunga katta qo'chqor qo'shish kerak. Shunda bolani ham xudo xolasa zo'r beradi akalar, chunki bir 6 oylik, 7 oylik bolalarini ko'rganman yonida. Haqiqiy hisori arashanlarni 70 kilo, 80 kilogacha bo'lganlarni ko'rganmiz akalar. Ishqibozlariga mana zot baribir zot tavsiya qilamiz. Sobirjon, bularni necha pulga qilib beramiz? Aka, bitta aytaymi? 500-600 bas, puli ham arzon. 3 o'rni olganga 400 dan qilib beraman. Aka, bo'laveradimi? 400 dollardan. Aka, men bozordan olmayman. Aha. Qayerdan keladi Qirg'izistondan? Endi aka, Qirg'izni qo'yi. Lekin aka, sifati ham dahshat qo'ylardan. Dumbalarini, chuvini ham ko'ring-da aka. Aka, toni ham tanaqa ekan akalar. Qog'ozga gapirgan sababi aka, bizniki faqat qog'ozga keladi. Masalan, so'mga bo'lsa ana aka, bo'pti 5 milliondan uchovini qilib beray ana aka. 5 milliondan xayrini qilib berasiz ozmoq. Dastlabkilarni qilib aka, chiroy qilib beraman aka. Ey gap yo'q ana. Ishqibozlarni aloqaga chiqib ko'rasizlar akalar. Haqiqiy elita tozalardan boqamiz deganlarga. Juvoy bersam 100 kilo, 100 kilo chiqqan ekan. 100 kilo aka. Akalar.
Yollar tügede şunlar hazırça. Akeler, bugünkü partilerimiz bana şunlardan ibaret edildi. Kele orası ile Allah halese. Hemen ki Ahmet bizi kenarımızdan yer alışmıyla haleseleriz bana koçkorlardan. Haleseleriz bana soğuklar diye çıkardı, avgollar da. Yoktur gelleriz, apket orası ile hulles. Hemen ki Ahmet sağ boylar, selamat boylar akeler.